Assalomu alaykum, aka, qanchadan ekan bu aringiz? 22. 22 dan, а? Козу кочкор барбы же кандай? Козу кочкор бар, э? Тандамайгабы же оптомгобу? Оптомго. Оптомго, э? Тандамайгачы? 25'te. 25 dan, э? Канча баш бар бу жерде? 70 baş var. 70 баш, э? Саттыңыздарбы? Sattık. 23'ten sattık. 23 төн канча баш саттыңыздар? 10 baş sattık. 10 баш, э? Тандамайга саттыңарбы? Tandamayga sattık. Ha, тандамайга сатылыптыр 23 төн. Телефон номер айтып койсун, может. Номери жок да. Ha, кереги жок, а? Ооба. Болду, акам. Элдер сурайбы деп, эмне онлайн базар кылып болобу дегендей да. Майли, ака, соодаңыз берсин. Ака, канчадан экен бу арыңыз? 25'ten de. 25 тен, тандамайгабы же оптомгобу? Оптомго. Оптомго, э? Канча баш бар бу жерде? 20 baş öyle. 20 баш, э? Баары эле козу кочкор бар окшойт, а? А, саттыңыздарбы? Жок, ап келип. Эмле, а? А, жакшы, ака. Телефон номер айтып койсун, может, кызыккандар болсо. Кереги жок, а? А, болду, ака. Просто эл үчүн сурайбыз да, ака, бизчи. Силердин эмеңер көрүп отурабыз да биз. А, лайктан басып коюң анда, ака. Кайсы эмес? Айбек Базаркова. Айбек. Не алдыңызбы? Ассаламу алейкум. Канчадан алдыңыз? 18ден болду, э? Ассаламу алейкум, YouTube көрөрмандар жана менин подписчиктерим. Бул видеодо аралаш баалар болмокчу. Алдын ала бир лайк, бир комментарий жаза кетиңиз. Анда эместен башка кочкорлорду жана койлорду көрөлү. Канчадан экен, аке? Кочкорлорду тартып коелу. 25'ten. 25тен, тандамайгабы же оптомгобу? Оптом. Оптомго, э? Канча баш бар бу жерде? 11 baş. 11 баш, э? Сатылдыбы? Сатпадыңыз, э? Телефон номер айтып койсун, может, кызыккандар. Кереги жок, э? Болду, ака. Канчадан экен, аке? Кереги жокпу? А, майли, ака. Тартпа деп жатат туугандар, ээси. Сиздеркин тарттым, тарта элекмин ба? Тартылдыбы? Аке, кичине качып кошпойм, койлоруңузду тартып коелу, обзор кылып. Канчадан экен, аке, бу араңыз? Ассаламу алейкум. 20дан, тандамайгабы же оптомгобу? Оптомго, э? Тиштери козу бар, э? Канча экен, аке, бул? Ассаламу алейкум. 18 миң, э? Тиши кандай? Козу болуш керек, э? Козу кочкор, э? А, жакшы. Аке, канчадан экен бул арыңыз? 22ден, тандамайгабы же оптомгобу? Оптомго, э? Баары эле козу кочкор окшойт, э? Ооба, кеми бар. Кеми бар, э? А, Кеми бар. Тандамайга кандай болуп калат? Канчадан болуп калат? Ошо 22'den. 22ден эле. Оптомго деле ошо, тандамайга деле ошо, э? Баары эле козу кочкор барбы? Козу кочкор бар. Канча баш бар бу жерде? 19. 19 баш экен, туугандар. Телефон номер айтып койсун, может, кызыккандар болсо. Кереги жок, э? Эл үчүн сурап атабыз да, аке. Аке, канчадан экен? Аке? 26дан, оптомгобу же тандамайгабы? Оптомго, э? Канча баш бар бу жерде? 11 баш калды, э? Тиштери кандай, тиштери? Эки тиштин үстү, э? Эки эки тиш, калганыча? Козу бар, э? Канчадан экен булар, тууган? Кочкору бар. 47ден? А, 27ден, э? Тиштери кандай? Эки тиштери. Канча баш бар? 15 баш, э? Соода болду, боло элекпи? Боло элек, э? Канчадан экен булар, тууган? Тегиз 23төн, канча баш? Төрт баш, э? Могу үч кызыл, могу бир кара, э? Тиши кандай? Козу кочкор бар, э? Канча экен, таксыр, козуңуз? 23, кеми бар, э? Кочкорбу? Канчадан экен, аке, булар? 21ден, оптомгобу же тандамайгабы? Оптомго, э? Канча баш бар? Канча? Жети баш, э? Козу кочкор бар, э? Канчадан экен, шеп? 22ден, эки чоң, э? Тиш наркы 18'den. 18ден, э? Баары эле козу кочкор бар окшойт, а? А. Могу төрт баш экен да сиздики, э? Э, укам, канча бунуң? 18. 18 000, э? Тиши козу кочкор, э? А, болду, тууган. Канчадан экен, тууган? Ассалому алейкум. 16дан 25ке чейин, э? Тиштери бар эле козу, э? Кочкор барбы же соолуктар? Жалаң соолуктарбы? Соода болдубу, болбодубу? Боло элек, э? Аке, канчадан экен? 22ден, э? Тиштери бар эле козу окшойт, а? Эки тиштери, соолуктарбы же эркектерби? Соолуктар, э? Канча баш бар бу жерде? 20 баш. А. Э, кимден экен булар? Канчадан экен? А, байке, канчадан? Канчадан канчага чейин? 17ден 25ке чейин, э, тиштеричи? Козудан 6 тишке чейин, э? Канча баш бар? 40 баш, э? Канча экен, укам? 25. Тиши кандай? 6 тиш, э? Соода болду, боло элекпи? Боло элек, э? Канчадан экен? 17,5дан, э? Тиштеричи? Төрт, кайсынысы төрт тиш? Төрт тиш козу, э? Аке, канчадан экен? Кайсы? О, ичиндегилер. 22, 23, 20 ар түрдүү. 20дан 23кө чейин, э? Тиштеричи? Тиштери 2 тиш, 4 тиш, 6 тиш. Эки тиштен 6 тишке чейин, э? Канча баш бар? Көп эле болуш керек. Көп эле. Соолуктарбы же эркеги аралашпы? Жалаң соолуктар, э?